Assalomu alaykum azizlar, bormisiz, omonmisiz? Kuzning osuda kunlari sizda qanaqa o'tmoqda? Yaxshimi? Kuz oxirlab qish yaqinlashib qoldi-da. Endi hozirgi bo'lib turgan bu ob-havolar aldamchi ob-havo. Mana quyosh chiqib, havo yaxshi, iliq bo'lib turibdi-yu, bu aldamchi havolar. Aldoqchi deydi-yu, aldab ketadi. Ertaga uje yomg'ir yog'ib, sovuq tushib qolishi mumkin, chunki oldi qish va ertaning qish 3 kun vaqt qoldi, 3 kundan keyin qish kiradi. Endi fasllarni aldoqchiligi bizga tanish, bilamiz shunaqa bo'lishi mumkin. Lekin odamlarni aldoqchiligi shu darajadagi cho'qqiga chiqadiki, siz o'ylamagan joydan bir mashinik odatlarni o'ylab topishadi, bir ishlarni o'ylab topishadi. Bu video, hurmatli azizlar, mashina olib, ko'pchilik mana shunaqa biznes qiladi-da, bitta mashina o'zi haydab yuradi, yana bitta mashina olib arendaga chiqarib qo'yadi. Chunki u arendaga chiqarilgan mashina o'sha foizlarning hisobiga ko'proq foyda keltiradi. Xullas, sotaman desa ham shundoq sotib olmaydi-da, sotib olmaydi-yu. Arendaga chiqarib sotadi. Endi gap nima haqida? Gap o'sha yangi chiqqan mashinaliklar mashinani sotib olib arendaga. Sotchi siz mashina sotyapsiz, keladi-da. Hop, mashinangizni arendaga olmoqchiman deydi. Bo'ldi deydi, olsa endi deydi mana boshiga deydi, misol uchun yangiroq mashina bo'lsa boshiga 3000 dollar berasan deydi. Bo'ldi, qolganini 2 yil ichida 600 danmi, 500 danmi kelishadi. Shunda berib yuborasan 500 dan. Har oyda yopib yurasan deydi. Bo'ldi deydi, doverenность qilib beradi. Ketdi. Masala qilib bitta odamdan emas, bir 4 ta 5 ta odamdan oladi-da. U mashinalarni hammasini Qozog'istonga o'tkazib, o'sha yerda nima qilsa qilib yuborishadi. Qozoq nomerini taqib sotishadimi? Xullas, buni yaqinda Kunuz ommaviy axborot vositasi jurnalistik surishtiruv olib bordi. Xo'p, endi shunda aniq bo'lishicha 50 ga yaqin mashinalarni xuddi shunaqa arendaga olib, boshiga pul berib. Endi mashina qimmat turadi-ku. A boshiga endi bersa shu 3000, 2000 shu atrofda pul beradi. Har xil mashinalarni, Tracker, Cobalt, Lacetti, mana shunaqa mashinalarni olib chiqib, oralari orasida BYD-lar ham bor. И таможнида свободный обот кетар экан. Мана ҳамма нима ҳайрон қоладиган жойи шунда. Бунга сабаб шунақа эканки, мана мисол учун битта ўша машинани сиз ҳайдаб бордингиз дейлик, доверенностьсиз, машина бировники, сиз просто доверенностьсиз. Шу доверенностьда шунақа жойни киритса бўлар экан, шахсий, хусусий нотариусларда шунақа жой бўлар экан. Мисол учун шу машинани мен мисол учун ишончнома асосида бошқармоқчиман. Шуни бошқа давлат ham boshqarish shu huquqi chet davlatda ham boshqarish huquqini beraman deb nima qilar ekan, berar ekan. Chet mamlakatda boshqarish huquqini ham olar ekan-da. A keyin u tamojniga borgandan keyin mashinani haydab borgandan keyin mashinani hujjatini, motor kuzov hujjatlarini o'sha texpasportni tekshirar ekan-da. Odamni o'zini anaqasini tekshirib, pasportini tekshirib, bo'ldi o'tkazib yuborar ekan. Bu mashina o'zinikimi, yo'qmi, bu mashinani boshqarishga huquqi bormi, yo'qmi, u tamojniyada ishlaydigan, boshqonada ishlaydiganlar vakolatiga kirmasmish. Shunaqa joyi bormish. Agar bo'lsa, demak bu nozik joyi ekan-da, bu slabiy joyi ekan. Demak, xohlagan odam shunda borib, birovning mashinasimi, o'g'irlangan mashinami, mashinaning hujjati bo'lsa bo'ldi ekan-da, значит. Shuni tekshirib, unda qilar ekan-da, qo'yib yuborar ekan. Endi yana gap nimada? Gap o'sha ko'p foyda qilaman deb bitta mashinasidan ajralib qolayotganlarda. Endi shu 50 ta mashinadan bitta Lacetti'ni topishibdi, u ham bo'lsa o'sha mashinaga GPS qurilmasi o'rnatilgan ekan. U GPS qurilmasi bilasiz, ma'lum radiusda mashina qayerda bo'lsa ko'rsatadi. Egasi qidirib-qidirib, shu daragini eshitib, Qozog'istondaligini eshitib, Qozog'istonga o'tib borib, o'sha kimning uyida bo'lsa, o'shani
Qozog'iston ichki ishlar xodimlari bilan birgalikda borib mashinasini topib olib keldi qaytarib. Qolganlari hali noma'lum. Qarang, mashinani arendaga berayotganda kimga beryapsiz? Kimga arenda asosida? Ko'p deydi-ku. Boshidan ozgina pul yor, qolganini bo'lib-bo'lib to'lab uzvoradi. Shunaqa qilib sotayotganlar juda ehtiyot bo'lish kerak ekan. Mana shunaqangi nozik joylari bor ekan. Mashinani chet elda boshqarish huquqi bor, boshqa davlatga o'tib kelsam ham boshqarish huquqim qolsin deb nima qilib notariusdan tasdiqlatib yuborib, tamojnidan bemalol olib o'tib ketsa bo'lar ekan. Nahotki men hayron bo'laman bojxona xodimlarida shunaqa vakolat yo'q bo'lsa, mashinani ko'rsa, texpasportni ko'rsa, texpasportda boshqa odamning nomi, o'tayotgan odamni pasportini tekshirsa-da, pravasini so'ramasa-da, ham keyin bu mos kelmayapti, sizniki emas-ku deb turib o'tkazib yuboraversa. Endi to'g'ri, doverenность ham bor. Baribir shu joyi nozik joy ekanda, fakt shu mashina hammasi shu yoqqa o'tib ketgan. Endi bu yana bitta bahona topib qo'yishgan. O'sha mashinaning egalariga, o'sha ichki ishlar xodimlariga nima deb javob berish endi? Misol uchun, bizni shuncha mashinani o'tkazib, u yoqda yandiks qilib, shu pul topmoqchi edik, biznes qilmoqchi edik. Mashina bu yoqniki, yandiks lekin o'sha yoqda prolozeniyasini skechat qilib olib, shunaqa biznes qilmoqchi edik deb o'zini oqlashga tushgan. Hozir u tergov jarayoni ketmoqda ekan. Endi o'sha bitta odam shuncha mashinani o'zlashtirib nima qilgan? Yana eng qiziq joyi, qarang. Endi bu mashinaning egalarini hammasiga Telegram orqali endi o'zi qochib yuribdi-ku. Telegram orqali aloqaga chiqib, Telegramdan chiqsa topa olmaydi-da, bitta akkaunt ochib oladi. Uni topa olmaydi. Endi hech qanaqa danni ko'rsatmaydi. Telegram ochib bo'lgandan keyin sim kartani otib oladi, Wi-Fi orqali kirib aloqa qo'yadi. O'shalar hammasiga aloqaga chiqib, mashinalarni qaytarib olish xohlasanglar, mashinalarni qaytarib olib kelib beradigan odam bor deb turib, u odam bitta yana o'ziga o'xshagan mashinani topib, ma'lum bir pul egasiga, pul evaziga 500-600 dollar evaziga o'zini mashinasini o'ziga yana qaytarib olib kelib berish. Qarang, dvoynoy mahinatsiya. Hurmatli azizlar, mashina oldi sotishida nihoyatda ehtiyot bo'ling. Ayniqsa shu vikup qilib sotayotgan bo'lsangiz, albatta tekshiring u odamni. Kim o'zi, qanaqa odam? Mana shunaqa mashinaliklarga tushib qolsangiz, mashinangizni Qozog'istonga, Qirg'izistonga, Tojikistonga olib o'tib ketib, yo'q qovarsa, keyin qidirib yurmang. Hurmatli azizlar, o'zingizni va yaqinlaringizni asrang. Chunki siz o'zingizga va faqat yaqinlaringizga keraksiz. Yaxshilikni ko'rishguncha, hurmatli azizlar, ehtiyot bo'lamiz.